Man Agrobankga ishni so'rab kelganimda har xil ta'ziqlarga uchrab, izvasa qilib, sharmanda qilib, nohaq haqoratlar, har xil buxtonlar qilib, meni chiqarib haydavorgan. Qo'lingdan kelgan qo'lingdan nima keladi deb. Uchta bolam och o'tirib, oshnoxon. Mana 5 oy bo'ldi, men chiqmagan, murojaat qilmagan joyim qolmadi. Tanzilopa Norbayevaga chiqqanman, senatorimiz e'tiborga olmadi. Men davlatdan pul so'ramadim, oddiy bir ish so'radim. Shunday katta davlat bankidan da oliy ma'lumot mutaxassis ayolga ish topilmadi. Odamgarchilik yuzasidan keldik. Mana shu ayolga yordam beraylik deganda, ular boshlig'i yo'q, rais yo'q, kadr yo'q, boshqa kun kelasizlar deb biz chiqarib yorgan payti, O'tkirbay aka biz bu narsani dedi, anaqa syomkaga olamiz deb ularni oldin so'rab endi yozirayotgan va qayerdandir Muhiddin aka degan kelib, sen nima haqing bor olishga deb kiraka yopishib ketdi. Kirabek akani Lulisan deb kamsiz va izvasa qildi. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga yuk tashish, ya'ni kargo xizmatini taklif etamiz. Barcha avtomobillar o'zbek nomerlarida. Yuk narxi 200-250 rubldan 300 rublgacha. Xizmatlar sifatli va tez amalga oshiriladi. Ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol yukingizni ishonchli O'zbekistonga jo'natsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Mening ismim Barnog'zorova. Yolg'iz onaman, 3 nafar voyaga yetmagan farzandlarim bor. Ma'lumotim oliy, 2 oylik ma'lumotliman. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti bank ish fakultetini tugatganman. Qarshi davlat universiteti boshlang'ich ta'lim va tarbiya ish fakultetini tamomlaganman. Men Agrobankga ish so'rab kelganimda, bu yerda boshda turuvchi mutasaddi tashkilotida o'tirgan mansabdor shaxslar tomonidan har xil ta'ziqlarga uchrab, 4 oyda izvasa qilib, sharmanda qilib, nohaq haqoratlab har xil buxtonlar qilib meni chiqarib haydavorgan. Qo'lingdan kelgan qo'lingdan nima keladi deb. Lekin meni tinglaydigan, masalan, oliy ma'lumotli bo'lib turib, birovda o'rindoshlik asosida Yunusobod tumanidagi Xuma avtosavdo milliy bankiga ishlaganman. Lekin u yerda umuman mutaxassis to'g'ri kelmaydigan kadrlar ishlab o'tirib, hammasi o'rta maxsus, ma'lumoti yo'q. Nomutaxassislar ham ishlab yuribdi. Agrobankda agar 70% tekshirsa, Markaziy bankda, masalan, aynan bu narsa Markaziy bankda boshlig'imizga e'tibor qaratishni, e'tiborga olishni so'rayman. Shahar, respublika Agrobankning boshliqlari e'tiborga olishni so'rayman. Men mana shu bo'yicha, mana shu nohaq ishdan sharmandalarcha haydalgan, yuzasidan chiqmagan 50 martalab Agrobankka murojaat qilganman. Hujjatim hech qachon inobatga olinmagan, ko'rilmagan, ish xohlanmagan. Naboratga bir marta chaqirib, chiqarib haydavorgan. Bir marta ko'pting ichida izvasa qilib, sen kimingga ishonasan? Sen kimsan? Sen odammisan? Sen Akram Burichga o'zingni teng qilyapsanmi deb odam sifatida, inson sifatida ko'rmay, ish xohlamay chiqarib haydavorgan. Lekin Agrobankda tak tubini turishtirsangiz, hammasi tanishib bilishib o'tgan. 70% o'rta maxsus. Men o'zim ichida ishlab ko'rdim. Chalasovatim Agrobankda ishlayapti. Nomutaxassisim Agrobankda, o'rta maxsusim Agrobankda. Lekin bizga o'xshagan bitta yolg'iz ona 3 nafar voyaga yetmagan farzandi bor yolg'iz ayolga shunday katta shahar Agrobankda bitta ish o'rni topilmadi. Bank ishini tugatib, bironta xato qilmasam menga ish topilmadi. Bu bo'yicha men Markaziy bankgacha murojaat qildim. Lekin Markaziy bankimiz davlatlar nima deydi, butun banklar bo'yicha nazorat ustida turadi. Lekin Markaziy bank raisimiz ham buni e'tiborga olishini so'rayman. Respublika Agrobanki ham masalan kadrlar nima ish qilyapti, kadrlar masalasi bo'yicha e'tiborga olishini so'rayman. Prezidentimiz yoshlar, yolg'iz ayollarga e'tibor berilsin, yolg'iz ayollar ish bilan ta'minlansin deyapti. Lekin bizga o'xshagan yolg'iz ayollar kim e'tiborga olyapti? Mansabdor mana bu Agrobankga o'tirganlar mansabdor shaxslar odam o'rni inson qiyofasida ko'rmaydi. Mana shuni mana bugun guvohi bo'ldingiz. Blogerimiz mana bu O'tkirbek Chorshanbiyev jurnalist akamizga men iltimos qilib yig'lab, mana sharoitimni ko'ring deb uyimni ko'rsatdim. 3ta bolam hali 6-7 yoshda, nohaq go'dak bolalar och o'tirib, oshnoxon. Mana 5 oy bo'ldi, men chiqmagan, murojaat qilmagan joyim qolmadi. Tanzilopa Norbayevaga chiqqanman, senatorimiz e'tiborga olmadi. Bu narsani ko'rmagan, lekin masalan prezidentimiz, prezident otamiz Shavkat Mirziyoyev, Miromonovich 100 martalab ayollarga e'tibor berilsin, ayollarga qaranglar, ayollarga yordam bersin, pul ajratilyapti. Lekin menga hech kim, men davlatdan pul so'ramadim, oddiy bir ish so'radim. Lekin mana shu bitta yolg'iz ayolga shunday katta davlat bankidan bitta oliy ma'lumot mutaxassis ayolga ish topilmadi. Bu insofdanmi?
bu nohaqlik emasmi? Mana bugun nohaqlikning guvohi mana O'tkirbek aka, o'zingiz guvoh bo'ldingizmi? O'tkirbek aka bilan biz odamgarchilik yuzasidan keldik. Yordam so'rab, mana shu yerdan bir oldidan o'taylik, mana shu ayolga yordam beraylik deganda, bular boshlig'i yo'q, rais yo'q, kadr yo'q, boshqa kun kelasizlar deb biz chiqarib yorgan payti O'tkirbek aka biz bu narsani dedi, anaqa nimaga syomkaga olamiz deb ularni oldin so'rab, endi yozdirayotgan vaqtda ish yo'q deb o'tiruvdi. Keyin qayerdandir Muhiddin aka degan kelib, sen nima haqing bor olishga deb nima O'tkir aka yopishib ketdi. O'sha yerda janjal bo'lib ketdi. O'tkir akani Lulisan deb kamsitib izvasa qildi. Masalan, bunaqa deyishga haqqi yo'q. Jurnalist xalqni, masalan, shunaqa O'tkir akaga o'xshagan odamlar prezident oda sizga yetkazib bormasa, bizga o'xshagan ayollar kim tinglaydi? Deputatlar mana bironta deputat ko'zi bilan ko'rmam, hech kim uyimgacha kelib ham hech kim e'tiborga olmagan. Mana 3 ta bolam, nohaq 3 bolam ochligini ko'ra bilib turibam, hech kim e'tiborga olmagan. Lekin O'tkir aka mana baraka topsin, shu yordam so'rab yig'lab so'raganda bolamni bitta quruq qotgan non yeb o'tirgan ko'zi bilan ko'rdi. Ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? Biz ko'zimizdan ko'rdi. Bolalarim ochligini ko'rdi. Mana uyimda ovqat yo'qligini ko'rdingizmi? Produktam yo'qligini ko'rdingizmi? Lekin mana 5 oydan beri men umid qilib chopaman, ish kerak deb chopmagan joyim qolmadi. 3 ta bolamga davlat tomonidan ajratgan 14 yoshgacha nafaqa ham ajratilmadi Chilonzor tumanidan. Nafaqa davlat tomonidan, mayli nafaqa, lekin hatto ish bilan ta'minlasa bo'ladi-ku. Senator opa, Tanzila opa, shu narsaga e'tibor berishingizni so'rayman. Lekin bizga o'xshagan ayollarga faqat gapirasizlar, ko'rsatuvlarda yordam, yordam shumi? Bizga o'xshagan ayollarga qani yordam? Ayollar kamsitilib, ezilib, izvasa qilingani mana bloger akamizni telefonlari tortib olinib, mani urmoqchi, bloger akamizga yopishib ketdi, telefonlarni haydalab tashlamoqchi bo'ldi. Lulisan deb kamsitib urushmoqchi. Bunga bu gaplarni kim aytdi? Bu gaplarni o'sha Muhiddin aka degan. Kim Muhiddin aka? Agrobankda, Respublika Agrobankda u anaqa ekan, yurist ekan. Ya'ni yurist bo'lib turib bu ishni qilgandan keyin, masalan, bu haqiqatga to'g'ri kelami? Mana jurnalistni odam o'rnida ko'rmagandek, menga o'xshagan ayolni odam o'rnida mana ko'rmasligin guvohida bu. Men bu narsaga e'tibor berishini so'rayman, prezident ota, vazirimiz Abdulla Aripov ota, buni ko'ringlar. Yolg'iz ayollarga e'tibor yo'qligini ko'ring, Agrobankda haqiqat yo'qligini, poraxo'rlik, tanish bilish egallab uyalab olganini ko'ring. 70% o'rta maxs egallab bo'lgan, bizga o'xshagan olinglar, mana 5 oydan beri qarzga botib ketdim. Qama olmagan joyim qolmadi, qarzga botib ketdim. Bolalarim qanday bo'lgan? Uyda egasi chiqib ketdi, o'tiribdi. Hozir qayerga borsin? Bilmadim, bitta yo'lim qoldi, 3 ta farzandni dedom topshirish boshqa imkoniyatim qolmadi. Ish bo'lmasa men qanday boqaman? Men faqat men katta mol dunyo yoki boqimandalik so'ramadim. Men oddiy ish so'rab keldim Agrobankda. Ish 50 marta murojaat qilganman, hech kim meni eshitmagan. Faqat mana shunga bir e'tibor berib mana bu markazimni e'tibor qaratishni, Tanzila opa e'tibor qaratishni, prezident ota bu narsaga juda katta e'tibor berishingizni, ayollarga e'tiborsiz yo'qligini ko'rishingizni so'rayman. Iltimos qilaman, mana shu narsaga bir jiddiy e'tibor bersa, yoshlarga mana yoshlar daftarida prezident ota siz mingtalab farmonda, lekin Agrobankni ko'ring, hammasi tanish bilish uyalab o'rtamasi egallab bo'lgan. Yoshlar ko'chada xor bo'lyapti. Mana bizga tayyor isboti o'zimdan bilaman. Ikki oliy ma'lumot tugatgan oliy ma'lumotli xodimga Agrobankda ish yo'q. Demak, shu gaplarni o'zingiz tasdiqlaysiz, to'g'rimi? Tasdiqlayman. O'z xohishingiz bilan gapiryapsiz. Ha, o'z xohishim bilan. G'uzor va Barno opaning murojaati bo'yicha keldik. Respublika Agrobankga keldik. Bizlar xolis yondashmoqchi edik. Respublika Agrobankga kelib, shu ayolni murojaati yuzasidan jurnalist surishtiruv olib borib, Respublika Agrobank raisiga kirmoqchi bo'ldik. Birinchi rais yo'q deyishdi, kirgizishmadi. Hay mayli dedik, mutaxassis chaqiring, adil kadr chaqiring, yurist chaqiring dedik. Matbuot kotibiga uchrashdik. Matbuot kotibi mutaxassis chiqdi, matbuot kotibi yo'q dedi. Mutaxassis chiqdi, lekin mutaxassisiga aytdik biz ogohlantirdik. Holat bo'yicha jurnalist surishtiruv olib boryapmiz dedik. Bizni oldimizga xodim keldi, tushdi. Kanselariya mudiriga ham uchrashtirdi. Kanselariya mudiriga uchrashganimizdan keyin bizga bu yerda Muhiddin aka degan xodim keldi, departament boshlig'i, bo'lim boshlig'im ekan. Keyin undan tashqari shu yerda yuristmikan, kim ekan bilmayman. Ikkita ishni birdaniga olib boryapti bu odam. Nimaga shunchalik bizni mutaxassislar, bizda kadrlar yetishmay qolganmi? Prezidentimizga yetib borsin. Yana bitta bloger jurnalistga Respublika Agrobank, Muhiddin aka degan yurist oliy ma'lumotli yurist, hamda bo'lim boshlig'i, kredit bo'lim boshlig'i qilib qo'ygan raisi, tanish bilish bo'lganmi unisini bilmaymiz bizlar. Oliy ma'lumotli yurist, yana yurist oliy ma'lumotlimiz. Xo'p, mayli, muomala madaniyati yo'q. Bizlar mana qo'pol muomalada bo'lib, sen u jarayonni ham qo'yamiz videoga qo'shimcha qilib, sen lo'liq qilma, sen lo'limisan, lo'liq qilma deb berga
biz nimaga lo'lilik qilamiz? Biz o'zimiz manfaatimiz ko'zlab kelganimiz yo'q-ku. Biz xalq manfaatini ko'zlab kelyapmiz. Xalq uchun, jarayon uchun, xalqni manfaati uchun shu prezidentimizni oqilona chiqarayotgan qaror va qonunlari ustuvorligi bo'lish uchun harakat qilib kelyapmiz. Qonun ustuvor, jazo muqarrar. Haqiqatan qonun ustuvor bo'lish kerak. Jazo muqarrar bo'lish kerak. Respublika Markaziy bank raisi, mana shu jarayonga e'tibor qarating. Siz sizni olib borayotgan mana xodimlaringizni qilayotgan ishini ko'ring, mana. Senat raisi Tanzilanolmayman. Bosh vazir Abdulla Aripov iltimos sizdan. Mana bloger jurnalistlarga prezidentni ochiqlik, oshkoralik degan siyosatini qo'llab-quvvatlab, biz xalq uchun jon kuydirib, xalq uchun nimaki qilsak, shu jamiyat uchun, xalq uchun qilib kelyapmiz. Lekin bizlarda faoliyatimizga qarshilik, to'sqinliklar bo'lyapti mana bu yoqda. Agrobank tomonidan. Nimaga Agrobank shunchalik maxfiy tashkilotmi? Yo maxfiy qurollangan joymi bu yer? Maxfiy vayonna chaslarga ham boryapmiz. Maxfiylik bo'lmayapti, ochiqlik bo'lyapti, shaffoflik bo'lyapti. Lekin Agrobankda ochiqlik yo'q, shaffoflik yo'q. Prezidentni chiqarayotgan qaror qonunlari Agrobankka yetib kelmagan ko'rinadi. Agrobankning raisiga yetib bormagan ko'rinadi bu yerda. Aziz obunachi kuzatuvchilar, ko'ringlar, kuzatinglar. Eng dahshat udar video bo'lyapti. Haqiqiy udar, xalqning murojaati, yolg'iz onani ko'chaga tashab qo'yish Agrobank xodimlari tomonidan. Uning aytishi bo'yicha uni xo'rlab ishdan haydab yuborgan, uni sen yolg'iz ona deb izdivosiya qilish bu qanchalik adolatli, qanchalik qoningga to'g'ri keladi bu? Mana shunday muhiddinnakaga o'xshagan xodimlar shu yerda o'tirar ekan, O'zbekistonimiz hech qachon rivojlanmaydi. Yosh-yosh ixcham kadrlar bor, shu xalq kecha chopib oldiga chiqib labbay deb xizmat qiladigan. Mana bizga o'xshaganlar mana shunday, mana bizday oliy ma'lumotli anovlar jurnalistlarni qo'ysan, mana chopib xalq uchun labbay, nima xizmat, nima qilish kerak deymiz. Lekin bularda muomala madaniyat nol. Muomala madaniyati. Xalq, men jurnalist sifatida, fuqaro sifatida ham o'zim ko'rib amin bo'ldim. Bularda qilayotgan qo'polligi, bularda qo'pol munosabati xuddi bir o'zining shaxsiy uyida, biz shaxsiy uyiga kelganimiz yo'q. Agrobankka kelyapmiz. Shaxsiy uyi bo'lmasa, bu davlatning binosi bo'lsa, davlat buni nimaga berib qo'yibdi? Davlat bularga nimaga oylik beryapti? Xalqqa xizmat qilsin deyapti. Bular xalqqa xizmat qilish o'rniga bloger kelsa, jurnalist kelsa, jurnalistga ta'qib qilsa, jurnalistga bosim o'tkazsa, qani ochiqlik, qani shaffoflik? Muhtaram prezidentimiz, iltimos, siz bir tomonlama haqiqatan xalqni o'ylayman deyapsiz. Lekin xalqni o'ylayotgan bo'lsangiz, mana shu holatni inobatga olingda, mana shu video murojaatni barcha ommaviy axborot vositalari, jurnalist, blogerlar, mana shuni tarqatinglar hammalaring prezidentimizga yetsin. Xalqni o'ylayotgan bo'lsangiz, haqiqatan vijdonan xalqni o'ylayotgan bo'lsangiz, mana shu Agrobankka nisbatan jazo qo'llashingizni so'rayman. Muhiddin degan xodimni ishdan olib berishingizda raisiga nisbatan ham Agrobankning respublika raisi bu ochiqlik, oshkoralikni nimaga ta'minlamayapti? Bir vayonni chas bo'lmasa, bu qurol saqlanadigan zona bo'lmasa, qurol saqlaydigan bir anov bo'lmasa, daje mana qamoqxonalar ham jurnalist blogerlar kirib borgan paytda ochiqlik bo'lyapti, shaffoflik bo'lyapti, hatto qamoqxonalar ham. Lekin bu Agrobank, bu bir maxfiy tashkilot emas, ya maxfiy zona emas bu yer. Ko'rishda, kuzatishda davom etting, laykni bosing, ayamasdan laykni bosing. Sizlar bilan bloger jurnalist O'tkirbek Chorshanbilov bo'ldi. Qo'rqmas bloger jurnalist. Qani ketdik.